Salomlar gazlar, juda ko'p bemorlarimiz bor, burundan yaxshi nafas olishmaydi. Bunga sabab eng ko'p uchraydigan sabab burun to'zoq qishiqligi hisoblanadi. Burun o'rtasida devor bor, bu devor burun o'sha ikkiga bo'lib turadi. Oldi tog'ay, orqa suyagdan bo'ladi. Shu to'siqni o'ng yoki chap tomonga qishishi bu nafas olishga xalaqit beradi. Endi burun yonida chig'anoqlar bo'ladi, shu chig'anoqlar kattalashib ketsa, undan ham battar burundan nafas olishga xalaqit bera boshlaydi. Endi burun to'siq qishiqligi asosan operatsiya yo'li bilan davolanadi. Chunki hech qaysi dori u qishigan tog'a yoki suyagiga to'g'rilab qo'ya olmaydi. Bugungi bemorimiz ham xuddi shunaqa, burundan yaxshi nafas ola olmaydi va bir oydan beri dori tomchilarini tomizib yuradilar. Hozir o'zlaridan so'raymiz nima bezovta qilishini. Eslatib o'tmoqchiman, agar burundan yaxshi nafas ola olmasangiz, tez-tez gaymarit bo'lsangiz, tez-tez angina bo'lsangiz yoki burunning shakli o'zingizga yoqmasa, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga bemalol kelishingiz mumkin. Demak, boshladik. Aka, nima bezovta qilasiz? Shu burun bitishi asosan shu kechga bitadi. Kunduz unchalik bilmasa ham, kechga yotgandan keyin bitadi. Shuni hisobiga uyqu yaxshi bo'lmaydi. Keyin uyqu yaxshi bo'lmagandan keyin ertalab sal bosh og'rigandek bo'lib, lanchroq bo'lib turasiz. Charchoq bilan turishim. Shunaqa. Qarang, nima uchun kechqurun bitadi? Kunduzi aktivni hayot kechirasiz, bari yurib turasiz, harakatlanib turasiz. O'shani hisobiga chig'anoqlar qisqargan holatda bo'ladi-da, ozroq yo'l bo'ladi. Shuni hisobga zo'rdi. Kechqurun yotasiz, yotganingizdan keyin qon dimlanadi. Qon dimlangandan keyin chig'anoqlar shishib ketadi-da, haligi kichkina yo'lni ham to'sib qo'yadi. Shuncha yaxshi nafas olamiz. Uyquni buzilishi kechqurun kislorod yaxshi bormagandan keyin miyaga, miya to'liq dam ololmaydi. Keyin sizni uyg'otishga majbur bo'ladi. Qay bu miya sizni himoya qilmoqchi bo'ladi-da, bu nafas ololmayapti, o'lib qoladi deb o'ylaydi-da, turg'izadi. Ya'ni uyg'otadi. Chuqur uyqu bor, yuza uyqu bor. Chuqur uyquda odam mazza qilib dam oladi. Yuza uyquda siz islolmasangiz ham daje, lekin unda miya dam olmaydi. Shuning uchun chuqur uyqudan uyg'otib oladi odamni. Himoya qilaman. Shuning uchun uyqu buziladi. Ertalab tursangiz xuddi lanch, ish qobiliyat pasaygandek bo'lib turadi. Kechqurun vaholanki 8 soat uxlagan bo'lsangiz ham shu kislorodni galadariya hisobiga bo'ladi. Endi operatsiya to'g'risida men bu kechishi bo'yicha savollaringiz bo'lsa javob beraman. Operatsiya shu vaqtini so'radim, aytdingiz qilinishi bo'lsa. Bu ekranda ko'rib turadiganlar eshitmadi. Operatsiya u odatda yarim soat davom etadi operatsiya hammasi bo'lib. Lekin ayrim holatda qiyin kechadigan operatsiyalarda u 1-1 yarim soat ham bo'lishi mumkin. Sizni mo'ljallab turibmiz, 1 yarim soatda boradi. Operatsiya narkozda bo'ladi. Narkozda degan siz uyqu holatida bo'lasiz, hech narsani bilmaysiz, hech narsani sezmaysiz. Turganingizda operatsionniyda, predoperatsionniy, postoperatsionniy palatada bo'lasiz, lekin operatsiya tugagan bo'ladi. Keyin operatsiyadan keyin ovqat yeyish ham mumkinmi? Qancha vaqt? Operatsiyadan keyin 1 soatdan keyin suv ichsangiz bo'ladi. 1-3 soatdan keyin ovqat suvini ichsangiz bo'ladi. Operatsiyadan chiqqandan keyin birinchi suyuq ovqat yeganingiz ma'qul, kechqurunga borib, keyin xohlagan ovqat yeyursangiz bo'ladi. Ovqatda unaqa ograничение yo'q. Mana shu savol. Tayyormisiz operatsiyaga? Biz analizlaringizni ko'rdik. Analizlar hammasi yaxshi, xudo xolisa, ringingizni ham ko'rdik. Hozir yarim soat ichiga xudo xolisa olamiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Bari assalomu alaykum bemorlar. Bu bemorimiz o'zi operatsionni stolda yotibdi. Bemorimizning burun to'siq qishiqligida shuni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Qishiqligini yaxshi nafas ola olmasligi. Mana bemorimizda burun to'sig'i keskin qishayib ketgan, chig'anoqlar kattalashgan. Mana nafas olishga joy yo'q-da mana. Peki, burunni ochamiz, xudo xolasa nafas olishni tiklaymiz.
Mana sizlarga operatsiyamizni qo'yib ketdi. Bemorni qiyshaygan burun to'sig'ini to'g'riladik. Burunni ochdik, chotkina hisoladigan qildik, xudo xolasa. Mana burun ichini ko'rsatishim mumkin. Chotkina hisoladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Burundan erkin nafas oling.